oldingi videolarda qo'llab-quvvatlashlar uchun kattakon rahmat aytmoqchiman do'stlar. Bundan oldingi videolarimiz intro yasash haqida edi. Intro yasashda ba'zi bir ukaxonlarim mana introlar yasashibdi. Mana qandaydir qaysidir ma'noda foydam tegan bo'lsa, bundan kattakon xursandman. Bugün TikTok'da mana bunaqa tomdan sakrash haqida video olgandim, ya'ni tutorial montaj. O'shani sizlarga o'rgatmoqchiman. Bo'lmasam video introsidan so'ng o'rgatgan videoni namoyish etamiz. Qani ketdik do'stlar. Do'stlar, bizga video olishimiz uchun birorta bir bino yoki biror uylaringni tomini oldida video kerak bo'ladi. Ya'ni video olishimiz kerak. Ya'ni qanday? Mana bunday kelasizlarda sakrab shunchaki ketasizlar. Ya'ni telefonlaring yerda qimirlamagan holatda turishi kerak, do'stlar. Va bizga Kinemaster dastur kerak bo'ladi. Bu dasturni Telegram kanalimdan yoki Play Marketdan topishingiz ham mumkin, do'stlar. Va hozirgi videoni qo'yasizlar, do'stlar. Chiroyli qilib razmerini o'zingizga mos ravishda to'g'rilab olasizlar, do'stlar. To'g'rilab olganingizdan so'ng, do'stlar, videoni bir tomosha qilib ko'rasizlar, do'stlar, va o'sha videoni bitta ustiga bosasizlar, pastga. So'ng chap tomonda mana bu belgini bosib, birinchi, ya'ni o'ynatish kerakligidan kadrni ushlash va saqlash, ya'ni shu turgan joyini screenshot qilib rasmga olasizlar, do'stlar, va chiketasizlar. Ya'ni bizga endi black, ya'ni background degan programma kerak bo'ladi. Bu programmani ham aytganimdek Telegram kanalimizda topasizlar va loading, ya'ni ruxsat berish yozib, hozirgi saqlanib qilib olgan, ya'ni screenshot qilib olgan rasmimizni topasizlar va o'sha rasmga, ya'ni donate tugmasini bosib, bu yerda avtomatik, ya'ni yulduzcha tugmasini bosib, ko'k ravishdagi, ya'ni osmonlarni o'chirib chiqasizlar. Va videoni men tezlashtiraman, do'stlar. Sizlar chiroyli qilib, o'zingizga mos qilib rasmni qirqib olasizlar, do'stlar. Va mana başta 40 bo'lganimizdan keyin save, ya'ni saqlash tugmasini bosib va donate tugmachasini bosib qo'yasizlar, do'stlar, va programmaga qaytib kiramiz, ya'ni Kinemaster dasturiga kirib, hozirgi rasmni 40 olgan rasmimizni topamizda va shuni to'liq ekranga, ya'ni mana ko'ryapsizlar, to'liq ekranga qoplab, chiroyli qilib o'rnatamiz, do'stlar. Va videoni davom ettiramiz, do'stlar. Mana videomiz davom etdi. Pashti uy o'sha holatda turibdi. Biz o'zgarganmiz va sakredida. Mana hozir video oxiriga yetib borgani yo'q. Endi nima qilasizlar, do'stlar? Sizlar havoda sakragan joylarni, ya'ni tomdan ko'tarilgan joylargacha pastdagi qirqilgan videoni o'sha vaqtigacha qo'yib qo'yasizlar, ya'ni mana hozir mana sakragan joygacha olib kelaman. Mana do'stlar, mana sakragan joyim, ya'ni tomdan teparoqqa sakragan joyimga pastdagi qirqilgan rasmdan shu joyga olib kelaman, do'stlar. Ya'ni o'sha joydan keyingi qismida tugadi degani. Pastdagi videoni muddati mana hozir ko'rasizlar, do'stlar. Mana sakradi. Demak, do'stlar, chiroyli montaj, odamlarni hayron qoldirasizlar TikTokda, Instagramda, do'stlar. Kanalimga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab qo'yinglar, do'stlar. Do'stlaringizni chaqiringlar. Bugungi video darsligimiz shulardan iborat, do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.